Assalomu alaykum, Nargiza opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mukarramxon, yaxshimisiz? Xush kelibsiz mani ofisimga. Rahmat. Opa, sizga bir necha savollarim bor. Farzandlarim muammolari haqida. Katta farzandim 14 yosh. O'g'il bola. Ikkinchi o'g'lim 13 yosh. Kichkinasi qizalog'im, hali 2ga kirmagan. Uchalasining ham ishtahasi yo'q. Ovqat yeglari kelmaydi. Bizdan shirinlik. Bunaqa issiq qozon ovqatlardan juda kam yeyishadi. Majburlab nima qilmasam yeyishmaydi. Yana dangasa juda. Dars qilgilari kelmaydi. Telefon qilib chiqaradilar. Repetitorga ham borgisi kelmaydi. Uyqudan uyg'onishim juda qiyin. Mana shu muammolarning yechimini men sizdan so'rayotganim, juda ko'p yillik tajribaga egasiz. Beksan faoliyatida ancha yillar ishlaysiz. O'shanga nimani maslahat qilasiz? Tushunarli, Mukarramxon. Hozirgi kunda judayam global muammoga aylanib qoldi. Onaxonlarimiz, opa-singillarimiz, farzandlari o'rtasida mana shu siz yuqorida aytgan muammolar judayam avj olib ketgan. Bunga sabab birinchi navbatda farzandlarimizda telefonlardan ko'p foydalanishlari, ikkinchisi fast foodlar, kireshli suxarilarni ko'p iste'mol qilishlari, uchinchidan uyqu rejimlari buzilishlari mana shu holatlarga olib kelyapti va albatta noto'g'ri ovqatlanish immunitetni ko'tarib kelyapti. Bularni hammasini muammosini bittagina sababi bu gijja parazitlar hisoblanadi. Men sizga tabiiy uy sharoitida o'sha farzandlaringizga kaftali mahsulotimizni ichirishingizni tavsiya qilaman. Bu mahsulotni farzandingizga berganingizda umuman qiynalmaysiz, Mukarramxon. Haqiqatdan men o'zim tajribamda eng kichkina farzandimga ichirib bu mahsulotni zo'r natijalar olganman. Birinchi navbatda ta'm jihatida juda ham yoqqan farzandimizga. Yana qayta ichgisi keladi. Bu mahsulotimizni siz aytgan o'sha gijjalar, ko'kiladi, xotiralari mustahkamlanadi. Ishtahalari ochiladi. Albatta repetitorga borganda o'sha ma'lumotlarni osongina o'qituvchilarini qiynamasdan turib ma'lumot